Koreyada chevarchilik qancha turishi va uzun ko'ylaklaringizni, uzun shimlaringizni qayerda kestirish mumkinligini shu videoda ko'rasiz. Ketdik. Men yaqinda uzun shim olgandim, lekin tagi juda ham uzunlik qilyapti. Shuning uchun uni chevarxonaga kestirgan olib bormoqchiman, lekin birinchi sizlarga ko'rsatmoqchiman. Yana bitta narsa, men lifchik kiyishni yomon ko'raman, shuning uchun kiyimlarimni podushkasi bilan birga olaman. Ichida shunaqa podushkasi bor. Lifchik kiymasa ham bo'laradi. Mezza. Va shimi. Tagi uzunlik qilayotgani uchun ozgina 2 sm yoki 3 sm kestirmoqchiman. Tagini, lekin bilmayman qanchaga kesib qo'yadi. Menga o'xshab Koreyada chevarchilik qanchaligini bilmaydigan odamlar bo'lsa, shu video oxirida ko'rsataman. Endi bu shimni tikuvchiga olib chiqamiz. Koreyaning xohlagan himchistkasiga borib, kiyimingizni menga o'xshab kestirishingiz mumkin. Koreyada himchistkalar juda ko'pligi uchun har bitta ko'chada bittadan himchistkani topsangiz bo'ladi. Men tagidan 5 sm kestiraman dedim. 5000 bo'ladi dedi. 5000 won. O'zbek so'mida shuncha bo'ladi. O'zbekistonda uzun shimlarni tagini kestirish qancha tushishiga kommentariyada yozib qoldiring.